Assalomu alaykum Ustoyno kanalining obunachilari. Mana bu yerda Xorason rayonida ko'prik qurilyapti. Ko'prikning uzunligi 24 metr. Ana yeni mashina o'tadigan joyi 8 metr. Mana nimasining ushkasining uzunligi 31 metr nariyog'i. Bu tarafi esa 16 metr. Az bizde ankırın joyiga ham qo'yib ketyapmiz. Armatur suvar kelib mana bu nimaning joyiga ankırın joyiga. Ankır yo'qligi uchun ichining armirovkalar mana bular 18 lik armatur, vertikal turgan, gorizontal turganlari 12 lik armatur. Agar birin shunday ko'pir bo'lsa, köpürge usta kerak bo'lsa, bemalol aytib beringizlar, barib qurib beramiz shunday köpür. Nasib qilsa bir tarafının o tarafının nimasi qolgan, ushkasi shuni quysak, keyin ustini quyamiz, shuni bu mos bitadi. Bundan 18 lik armaturlar yani daşı ulanıp ketadi. Az polni apolovkani qo'yib bo'lsak, keyin vertikal armaturani ulab turib svarkalaymiz. Mana usta kalon mana shu kishi bo'ladi. Azam bir gapirib qo'yar.